Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar, birodarlar. Qashqadaryo viloyati Qarshi shahridagi tayyor pritseplarimizni обзор qilamiz. Ramazon aksiyasi ketyapti. Shu bo'yicha bir tushuntirish o'tkazamiz. Bir mostlik, ikki mostlik pritseplarimiz tayyorlari ham bor. Заказ asosida ham tayyorlab beramiz. Layklarni bosib, obuna bo'lib, pritsep oluvchilarga jo'natib qo'yamiz, o'rtoqlar. Aziz o'rtoqlar, mana Qashqadaryo viloyati Qarshi shahridagi pritsep seximizdan hozir to'rt beshta tayyor pritsepimiz bor, ichkarida ham bor. Shularni bir qator tanishtirib o'tamiz. Bu 2,5ga 1,5 razmerda. Pritsepimizning narxi tepasi reshotkasi bilan 10,5 million sotilyapti. Ramazon aksiyasida 1 million aksiya qilib, 9,5 qilib beramiz. Undan tashqari parkopini, elektromontajlarini bonus qilib beramiz. Narigi pritsepimiz 2 metrga 1,30 razmerda 9 million, reshotkasi bilan 9 million bo'ladi. Ramazon aksiyasida 8 million qilib beramiz, aka. Mana bu pritsepimiz maxsus tayyorlangan, qalin listlardan, bortlari ham qalin, ressorlari ham juda baquvvat qilingan. Pritsepimiz 11,5 million заказ ga qilingan. Egasi pul kerak deb sotishga, boshqatdan sotishga pul kerak bo'ldi, berib ketgan. Mana сварка lariga e'tibor qilamiz, o'rtoqlar, mana. Сварка lar вообще мощный qilingan. Buni 10,5 million qilib beramiz. Ichkarida ham ikki mostlik, bir mostlik pritseplarimiz bor, ularni ham обзор qilib o'tamiz. Ramazon aksiyasidan unumli foydalanib qolinglar, o'rtoqlar. Hurmatli yurtdoshlar, yana bitta masala. O'zbekiston любой точка siga доставка qilib beramiz. Kelishgan holda, доставка bepul bo'lmaydi, lekin kelishgan holda qilib beramiz. Mana pritsepimiz 2,5ga 1,5 razmerda. Bu 13,5 million sotilib turibdi. Hozirgi Ramazon aksiyasida 12,5 million qilib beramiz. Ikki mostlik juda baquvvat pritsepimiz. Ichkarida ham mana ikkita pritsepimiz заказ ga tayyorlanyapti. Сварка larga e'tibor qilamiz, o'rtoqlar. Сварка lar qantoshka сварка da qilinadi. Juda mustahkam. Ikki mostlikka ikki qator rama bo'ladi mana. Bu tomonda ikki qator швеллер, mana bu tomonda ikki qator швеллер. Jami to'rt qator швеллер dan bo'ladi. Sakkizlik baquvvat швеллер dan qilinyapti. Kimga bir mostlik, ikki mostlik pritseplar kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar. Murojaat uchun nomerlarimiz 99 577 46 nomerlarga murojaat qilaverasizlar. Layklarni bosib, obuna bo'lib, pritsep oluvchilarga jo'natib qo'yamiz. Ramazon aksiyasidan bemalol unumli foydalanib qolsangiz bo'laveradi.